2023 yil yakunlari bo'yicha har bitta bo'limimizga kirib, ya'ni 23 yilda biz bilan birga xizmat qilgani uchun o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hozir yaxshi. Yo'q, qara. Shu BTS jamoamizni, oilamizni yana ham rivojlantirishga hissalaringizni qo'shib yurasizlar degan umiddamiz. E'tirof sifatida qabul qilasizlar. Albatta. Rahmat. Rahmat. Tamam. Yo'qdan. Rahmat hammangizga. Bir-birimizni rivojlantirishimiz kerak. Shuning orqasidan kompaniyani. Rahmat, kattakon. Rahmat, kattakon. Qalbingizga. Testa yilning eng yaxshi xodimi bo'ldim degan narsani men sizdan ko'rsatishga bo'ladi. Rahmat. Rahmat sizga. Rahmat. Tamam, tabriklayman. Rahmat. Bizdan boshlasak, rahmat katakon. Rahmat.